Assalomu alaykum. Qalaysizlar, kelib kelyapsizlar, charchamasizlarmi? Xonadonlar tinchmi? Sovuqlar bilan charchamasdan. Mana yana qattiq-qattiq sovuqlar bo'lib qo'yadi kechqurunga. Kunduzi yaxshi quyosh chiqib, erib. Kechqurun shu muzdek sovuq bo'yapti. Bizga hali ham hamon davom etmoqda o'sha nasoslar kelishi. Shu nasoslarni chugun nasos sovurga qilyaptik, xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Yana bir anaqa sizlarga shu video ham shunisini ham qilmagandim. Men sizlarga doim aytaman. Chugunni svarka qilib yurgan, qila oladigan, qilib boplab yurgan svarchikka boringlar deyman. Bo'lmasa uni boplab davdala qilib qo'ysa, keyin betga man oldimga kelgandagi sal og'irroq bo'ladi ishi. Svarka qilgandan keyin uni ustiga kli surib tashlashadi, o'xshamaydi, boshqa surib tashlaydi. Jana qilib dabdala qilib tashlaydi. Qanaqa elektr yomon elektr biz uni puflab hammasini ko'chirish kerak. Puflab o'sha elektr tushgan joyini tozalamasa endi rosa qiynaydi. Svejiy paytda rosa oson. To'g'ri sal qiynaydi qaysidir chugulladi. Nu man buchalik qiynamaydi. O'shaning uchun akalar ukalar svarshikka olib borsanglar eshiklardan chiqmasin. Svarshikka olib borgandan keyin so'ranglar. Shu ishni qilib yuribsanmi? Boblosanmi? Qol qo'ssanmi? Kunda 3-ta 4-ta chugun qilosanmi? Yo'q, bir 5 yil oldin, 10 yil oldin bitta qilib ko'rgandim deb o'xshab qolgandi deydigan bo'lsa, qilmanglar, qochinglar o'z svarshikdan. Bu temir emas, oddiy. Oddiy temir bo'lsa ekan, qilishaversa bo'ladi. O'shaning uchun chugun ham uncha olamiz. Iloji bo'lsa yaxshi elektrod, yaxshi svarkada qilmasa qilolmaydi. Eshiklardan chiqmasin. Bo'lmasa olib kelinglar, qilib beramiz zakonni qilib. Qo'ldan kelgancha. Telefon nomerim akalar ukalar videoni oxirigacha ko'rsanglar. Videoni oxirida turibdi telefon nomerim. O'sha telefon nomerimdan telefon qilaverasizlar menga. Telefon qil, aka qachon boray? Qachon oldi? Qatga olib boraydi? Mana shunaqa aniq qilaverasizlar, Piskentga olib kelaverasizlar. Xo'p, men Instagramdan ham, Telegramdan ham ochib qo'yganman kanal guruhga. Jamol usta deb yozsanglar chiqib keladi. O'shatga aniq a'zo bo'lib qo'yinglar. Telefon nomerlarim YouTube'da ham bor. Endi ko'rsatamiz sizlarga xudo xolasi o'sha chugun vakuumli nasoslarni. Mana hozir ko'rsatdim. Mana chalashib varsiydizmi? Chala ustala deydimi, chichib boplab qo'ygan ishlari. Mana bunisi svejiy. Svejiy, ikkitasi bir xil nasos, shimgin. Shimgin. Lekin mana bunda svejiy singan. Mana bu qiynamaydi. Xudo xolasa qiynamasdan yaxshi bo'ladi. Lekin svejiy singan. Svarka qilinmagan. Mana bu chichib qo'yishgan. Mana to'g'risini aytaveraman. Haqiqatdan chichib qo'ygan. Boplab. Keyin o'sha chichgan bo'qini shuvab qo'ygan deydi-yu. Onasini ko'rsatib qo'ygan. Nima kerak bor mana shu narsani? Chiqaruvdi deydi, keyin shuni shuvab berdi deydi. Keyin man betlaridan ham mana mundoq qatlaridan betlari, man betlaridan oqizotdi deydi. Chaqlab ko'rgan yana. Yana svarka qilmoqchi bo'lganmi? Ish qilib 1-2 marta olib bordim deydi, o'xshata olmadi deydi. 1-2 olib borib, 1-2 marta uyimga olib borib olib kelib, shunaqa qilib svarka qiluvdi deydi. Yana ana qildi deydi. Mana bu hozir nerjivik elektrodda qilgan o'xshaydi. Mana anaqa germetiklami, ibakstikalami bir bolalar surtib. Umuman germetik surtmanglar, ibakstika qilmanglar iloji bo'lsa. Endi noiloj joyiga qilishinglar mumkin, noiloj. Bo'lmasa qilmaganinglar ma'qul. Buni chaqich surtish kerak, chaqich migratirishimdi. Mana bu hozir nerjivik elektrodda svarka qilibdi. Yaltirab ko'rinib turibdi. Eziladan chiqmasin, nerjivik elektrodda ishlamaydi. Hech qachon nerjivik elektrod ishlamaydi. Nerjivik o'zini joyiga, o'sha chuqurlagan joyiga dumaloq bo'lib shunday yopishib qoladi. Man qiladigan svarkada xuddi temir temirga erib birikib yopishib ketgandek, birikib yopishib ketadi. Mana shu chugunlarni agar astoydir qattiqroq ursanglar, bir xillari mana shu shlaglarni qattiqroq urilsimda dumbo-dumbo bo'lib ko'chib tushadi. Xuddi mana bu yerda chuqurlagan, o'shga shunday quyilib qolgandek bo'lib. O'shaning uchun nerjivikda qilmanglar akalar. Nerjivik elektrodda qilaman, yo bo'lmasam magazinlarni chugun elektrodda qilaman deydigan svarshikka bo'pti berib yaqinroq keyin kelarman deganda sekin chiqib ketavering.
magazinda turgan zavodga chugunga chiqqan qora elektr o'tam bo'lmaydi bunga. Nerzevik elektr o'tam bo'lmaydi. Keyin ona germetik surtgansizlar, vabshe raso bo'ladi. Endi bu germetik kimikat bor, bu ham bunda ham kimikat bor, o'ziga yarasha yopishadi, boshqa qiladi. Metal propitat qilib qo'ygan bo'ladi. O'sha mamindagi namli kimikatdagi avnaqalan shimgan bo'ladi. Mana endi bu mana anchagina qiynaydi. Buni polni puflab tashlash kerak. Boshqa qilish kerak. Unga quyib ko'raman. Agar yanada yaxshi bo'lmasa, yana boshqatdan 1-2 marta puflab, yaxshilab kuydirib, yo'q qilib, to'g'rilab qilaman endi Xudo xolasa. Hech qachon bunaqa ish qildirmaydi. Eplab qor yurgan odamga qildirmasanglar. Qildirmaylik iloji bo'lsa kerak. Birinchi shunday sorgilar beruvdi, olib bordim, chiqarib yubordi vajilar hamma yoqdan dedi. Keyin olib kelib dedi, mashinaga sorka urdirdi dedi, germetik surtib berdi dedi. Keyin men bayoqlarga sorka qildim, keyin olib olib qo'ydim, bo'lmadi dedi, yana olib keldim dedi. Yana sorkaladi dedi, ish qilib. Yana qo'ysam yana chiqaribdi dedi. Bu bo'lmaydigan narsa, bu bo'lmaydigan o'zi, mana qarayman. Svarkasi ham yaxshi emas. Mana. Sachirab-sachirab, shlaglar chub-chub qotib qo'ygan. Mana temirlar. Tekis quyilish kerak. Bu bunaqa narsasi qolmaydi manikida. Tekis plavni quyib ketaman. Bunaqa qilish kerak emas. Endi misol uchun mayli ularning ham bola chaqasi bor, boshqasi bor, lekin mana hozir sizlar Svarshiya kela tağın gapirib, anaydı, mənaydı, anu bir xilla çıxdı, mani şagirdim qıb qoyadı bu narsa işlərini deyib gapirganlayam böldü. Epləksə omadını versin avolas. Epləsə, lakin epləgan videosunu o'sha karillagan odamlar videosunu menga Telegram'dan tashab qo'ysa, mani eplab qo'yganman deb, men qoyil qolib ketay. Xo'p. Svarshiya kela hech qachon qib yurmagan bo'lsanglar, nerjevik elektr o'tadi, buni qilmanglar boblab qo'yib. Hech qachon qilmanglar. Bu keyin men odam mana hozir bir marta borib kelgan, ikki marta borib kelgan o'sha svarshiga oldiga o'borib qo'ygan, yechgan, qo'ygan, yechgan vaqt ketyapti. Endi mana bu hozir bo'ka taraflardan keldi. Yağdan bayaqa yana kelgan mana oldim yo'l xuda qilib boshqa qilib. Mana endi manda qildiradi, lekin manda endi qimmat. Misol uchun mana men hozir 100 mingga 80 mingga bitadigan bo'lsa, mana 150 ming, 200 mingga bitadi. Nimaga? Nimaga kerak? Mana bu chichib qo'ygan joyi bor. Mana bu toza mana. Buni bittada o'xshatib olaman. Mana sal o'xshash qiyin menga ham. Elektr o'tim rasxod, vaqtim rasxod. Quyib ko'raman, buni hali puflab tashishim kerak. Ko'chirib tashamasam bu elektr bo'lmaydi. Bu betga mana elektr tushsa, mana shunaqa dabdalab ketaveradi. Ko'pirib, ko'pirib, ko'pirib. O'shaning uchun akalar, qaranglar, ey, svarshikka qaranglar. Oddiy temir svarga qo'yganingiz yo'qsizlar. O'shaning uchun shunaqa gaplar, shunariga qarab qilinglar, bo'lmasa olib kelinglar. Olib kelinglar. Bo'lmasa shunaqa gaplar akalar-ukalar. Endi svarga qilamiz. Razbor qilamiz. Bu ikkitasini ham svarga qilib ko'rsatib beraman sizlarga. Hammasini ko'rsatib, ikkitasini ham bir xil qilib, Xudo xolasa chiroyli ko'rsatib beramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p. Svargalab qo'ydik. Mana bu svetchi zinganlik. Xudo xolasa tirishini mirishinilar yo'q, ko'rinmadi, topolmadim men. Shuni o'zida chiziq bo'lib ketadi tagi tirishini bo'lganda. Hozircha yaxshi. Mana voyaga boblab qo'yilgan. Gördüğüm.
Xo'p, yana bitta unaqa aytdi aka-ukalar. Bir ikkita shunaqa savollar ham bo'ldi. Umuman chiqarmaydimi deyilgan shunaqa savollar bo'lib qoldi. Shu savolga javob berib o'tib ketaman. Chiqarmaydi deb aytmayman, garantiya yo'q mana bu ishimga. Men hech qaysi ishimga garantiya bermayman. Garantiya faqat Gorko beradi. Xo'p, bu narsa chiqarish mumkin. Beriyotganda aytaman har bir odamga chiqarib borsa agar shunda qolib kelasiz faqat metga qilib keling. Mana shu joyi chiqaryapti, mana bu joyi chiqaryapti, metga qilib keling. O'sha joyi men svarkada bitta urib yopib beraman. Qizdirib turib o'sha joyini atrofini qizdirib turib shuna bitta urib yopib beraman. Agar namlansa u yopilib ketadi deyman. Ko'piga shu gapni aytib qo'yaman. Har bir olib ketayotgan odamlarga agar ko'p chiqarib yuborgan bo'lsa, bu chugunda bari bilib bo'lmaydi. Biz adashishimiz mumkin. O'shaning uchun nima unaqa bo'ladigan bo'lsa, shu narsalarni misol uchun svarka joyidan chiqib qolsa, boshqa qilib qolsa, yo bo'lmasa bilmay qolamiz bir xilda. Svarka joyidan bo'lmaydi, boshqa joyidan chiqib qoladi. O'shnaqalar bo'lib qolsa, naslak suluchi shu narsani olib kelasizlar, faqat seliya olib kelsanglar, razbor qilmasdan turib o'sha joy atrofimda issiq beramizda. O'shanda issiq berdi. O'sha joyni o'zim urib qo'yaman deb aytaman. Bo'ladi baribir, iloji yo'q baribir. Bizi bandamiz, adashishimiz, xato qilishimiz bandaga xos baribir. Shu savolingizga mana javob berib o'tib ketaman, shunaqa bo'ladi. Buni bilmayman. Mana bu joydan tirishindami, ana joydan tirishindami, yo'q qaysidir joyda qolib ketadimi? Yo bo'lmasam mikro tirishindan namlansa, uchib olam bo'lmaydi. 1-2 kun turgizib ko'rasizlar. Agar shunda ham chiqursa, keyin to'g'rilasa bo'ladi. O'sha eminda namlanadigan joy artib-artib qirib, mana shu joydan deb kelsanglar, o'sha urib olsa bo'ladi. Udurki garantiya deganim bilan, garantiya zakonni mana shu eplayotdim deganim bilan garantiya bermayman. Avvalas xudo qo'limdan kelgancha harakat qilib beraman. Xo'p, aka-ukalar, yana bitta narsa sizlarga. Bu yangi upski shimgenlarda hozir chiqayotgan. Bizga eski upski shimgen keldi mana. Mana shimgen. Oldingi shimgenlar shunaqa bo'lgan mana. Oldingi shimgenlar shunaqa bo'lgan. Hozir bunaqalar ham chiqotdi. Bunaqalar ko'payib ketdi lekin. Shimgen. Oldingi shimgen mana shunaqa bo'lgan. Korpusi mana shunaqa. Bu yog'i bunaqa, motori bunaqa bo'lgan. Mana hozirgi shimgenlar bunaqa bo'libdi. Basharasidan o'zidan yechiladi. Hamma holatda motori qoladi. Oldingi shimgenlarni mana bu yerda razbor qilish uchun mana bu kilchatkasini sug'urib olish kerak bo'lgan. Kilchatkasini sug'urib olinardi, razbor qilib mana shunaqa qo'yman. Shunaqa gaplar aka-ukalar. Buni ham endi razbor qilamiz. Svarkalaymiz, mana yorilib ketgan. Arqasi buyog'idan, buyog'idan bo'lib yorilib ketgan. Shuni endi to'g'rilaymiz, xudo xolasa buni ham. Buni ham razbor qilamiz. Birinchi manbet yechiladi, kilchatga chiqariladi, fibralar, stoperlar chiqariladi. Keyin 3-ta bo'ldi yechiladi. 3-ta bo'ldi yechilsa, keyin korpus chiqadi. Shunaqa gaplar. Bu ham xuddi shu ahvol svarka, bu ham shu ahvol. Hozir bular yig'iladi hammasi. Joy-joyiga qo'yiladi. Shunaqa gaplar aka-ukalar. Olib kelaverasizlar, mana shunaqa motor, nasos yorilgan. Xolasanglar shunaqa butun olib kelinglar, xolasanglar korpus bilan olib kelinglar. Farqi yo'q, remont qilamiz, pachinning fibralarini almashtirib beramiz shunaqalarni. Qo'ldan kelgancha to'g'rilab beraveramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar aka-ukalar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Tinch bo'lasizlar. Rahmat hammaga.